Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Do'konimizga Zubr 1105 mini traktoriga жатка larni taqib, tayyor holatda o'rishga tayyor qilib qo'ydik. Жатка lari 1.20 lik universal bo'ladi. Yonida pichog'i bor. Yonida pichog'i borligini sababi, akalar, chirmashgan, yotib qolgan o'tlarni o'rish uchun shu vazifani bajaradi, akalar. Keyingi qaytib kelishlaringga o'sha yotib qolgan, chirmashib qolgan o'tlar xalaqit bermasligi uchun qo'yilgan. Parraklar ikki parrakli bo'ladi. Xo'p, ho'l o'tlarni chaynab qo'ymaydi hamda parraklar orqali olib chiqib ketadi. Bir parrak bo'lgan жатка lar ozgina qiynalib qolaveradi. Ikki parrak qilib, tayyor holatda установка larni qilib qo'ydik. Traktorchamiz yangi partiyadagi traktorchamizni olib kelib qo'ydik. Bunimiz dinamli variantda, arqa bo'laveradi, размер bo'laveradi, radiatorli, солярка boklari 15 talik bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Akkumulyatorlari ham 60 amperli katta akkumulyatorlardan qo'yilgan. Жатка larini ko'rishlaring mumkin. Ensa orqali tushirib, o'tirgan joylaringda bemalol жатка sini ham, frezasini ham o'tirgan joylaringda tushirib, регулировка qilsalaring bo'laveradi. Orqasida frezani ham ishlatsalaring bo'ladi. Bir vaqtda o'zida жатка ni ham, frezasini ham ishlatib foydalansalaring bo'laveradi. O'zida yog' datchik, suv datchik, akkumulyatorini nechi foiz tok beryapti, nechi foiz toki bor holatini ham ko'rsatib turadi. Roliga keladigan bo'lsak, rollari ancha yumshoq qilib ishlangan, ko'rishlaring mumkin. Signallar, поворот lar qo'yilgan bo'ladi o'zini заводской variantida. Mana, ko'rishlaring mumkin, сцепление, tormoz hamda gazlari bilan o'rnatilgan. Пониженный, повышенный скорость larda, quyon toshbaqa скорость larda yuradi. Balon блокировка lari ham qo'yilgan o'ziga. Kimga shunaqa Zubr traktorchalarimiz kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Narxlari o'zi 26 million so'm. Жатка, установка жатка lari bilan alohida holatda hisoblanadi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishlaring mumkin. Bemalol to'liqroq ma'lumotni olishlaring mumkin. Qaysi holatda olaman desalaring, hisoblab berilaveradi. Orqasida o'zini komplekt holatda frezalari bo'ladi. Жатка lari alohida holatda bo'ladi, akalar. Kimga жатка li holatda, kimga жатка siz holatda kerak bo'lsa, do'konimizda mavjud. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishlaring mumkin.